Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Moliyaviy savodxonlik va qimmatbaho qog'ozlar bozori kursining moliyaviy firibgarliklar va ulardan qanday himoyalanish mumkin mavzusini boshlaymiz. Mavzumuzning maqsadi o'quvchilarda moliyaviy firibgarlik, firibgarlik yo'nalishlari, moliyaviy piramida turlari va belgilari to'g'risida bilimlarni oshirish, virtual, ya'ni internet tarmoqda moliyaviy operatsiyalarni amalga oshirishda moliyaviy firibgarlikdan himoyalanish ko'nikmalarini shakllantirishdan iborat. Mavzumizni quyidagi savollarga bo'lib o'rganishni maqsad qilib qo'yganmiz. Birinchi savol moliyaviy firibgarlik tushunchasi. Ikkinchi savolimizda moliyaviy sohasida firibgarlik qaysi yo'nalishlarda rivojlanadi. Keyingi savolimiz moliyaviy piramidalarga xos bo'lgan xususiyatlar, ularga xos bo'lgan belgilar to'g'risida gaplashamiz. 4-chi savolimiz virtual internet tarmoqda moliyaviy firibgarlikdan himoyalanish yo'llari to'g'risida fikrlashamiz. Moliyaviy firibgarlik tushunchasiga ta'rif beradigan bo'lsak, moliyaviy firibgarlik aldash, ishonchni suiiste'mol qilish, adashtirish va boshqa yo'llar bilan moliya sohasida noqonuniy boyish maqsadidagi faoliyat bo'lib, bugungi kunda raqamli texnologiyalar rivojlanishi bilan uning turlari ham ko'payib, faollashib bormoqda. Jumladan O'zbekistonda ham moliyaviy firibgarlikning turlari faollashib boryapti. Agar biz raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, oxirgi 20 yilda O'zbekiston Respublikasida jami jinoyatlar tarkibida o'g'irlik 30%dan 17-18%gacha kamaygani holda firibgarlik jumladan moliyaviy firibgarlik turlari 3-12%dan 22%ga qadar oshganligini ko'rishimiz mumkin. Shu bilan birga moliyaviy firibgarlik bilan shug'ullanish jazosiz qolmaydi degan fikrdan yiroq bo'lishimiz kerak. Jumladan dunyo amaliyoti ko'rsatishicha moliyaviy firibgarlik bilan shug'ullanganlik, ayniqsa moliyaviy piramidalar tashkil etganligi uchun Amerika Qo'shma Shtatlarida 100 yildan ortiq qamoq jazosi tayinlanadi. Germaniyada bu jazo bir umrlik qamoq jazosi sifatida joriy etilgan. Ayrim mamlakatlarda, shu jumladan Xitoyda bu faoliyat bilan shug'ullangani uchun o'lim jazosi bilan tugaydi. Rossiyada 6 yilgacha ozodlikdan mahrum etilsa, mamlakatimizda moliyaviy firibgarlik bilan shug'ullanganlik uchun 10 yilgacha ozodlikdan mahrum etish jazosi qonunda belgilab qo'yilgan. Moliyaviy firibgarlik sohasidagi faoliyat ayrim manbalarga ko'ra Ponzi sxemasi deb ataladi. Buni o'zgarishi tarixi mavjud. Italiyalik immigrant Charles Ponzi 1919 yilda AQShga cho'ntagida bor yo'g'i 2,5 dollar bilan borgan. Qonuniy yo'llar bilan pul topish uddasidan chiqmagan Ponzi ayyorona, oson, ammo xavf-xatarli pul topish sxemasini o'ylab topadi. Ponzi sxemasiga muvofiq investor 1000 dollar sarmoya kiritishini, kompaniya esa ushbu mablag'ni 90 kundan so'ng 1,5 dollar qilib qaytarishni va'da qilgan. 3 oy ichida 50%lik foydaga qanday erishish mumkin? Keyinchalik ma'lum bo'lishi, Ponzi hech qanday moliyaviy bitimni amalga oshirmagan. Foyda sxemaning yangi a'zolari hisobidan olingan. 1920 yilga kelib, piramida qulagan, ammo Charles Ponzi 20 million dollar miqdorida boylik to'plagan. Demak, zamonaviy moliyaviy firibgarlik, moliyaviy piramidalarni demak, tarixi asosida Charles Ponzi yoki Ponzi sxemasi yotishini bilib oldik. Bundan tashqari, Ponzi sxemasi yo'nalishi bo'yicha turli xil moliyaviy firibgarlik rivojlangan. Agar biz dunyo amaliyotidan misollar keltiradigan bo'lsak, uy mehnatiga asoslangan moliyaviy firibgarlik turlari mavjud. Shu jumladan mana Chumoli firmasi deb nomlangan 1998 yilda Xitoylik Wan Feng ismli biznesmen Xitoy tibbiyoti uchun kamyob dori ishlab chiqarishga kerak bo'ladigan chumollarni yetishtirish bo'yicha uy mehnatini taklif qiladi. Xohlovchilar Wan Fengdan 1000 dollar evaziga bir quti chumoli sotib olib, uni 14 oy davomida yetishtirib, 1400 dollar evaziga qaytarishi kerak bo'ladi. Chumoli yetishtirish muddati uzoq bo'lganligi tufayli ushbu moliya piramidasi 10 yil davomida faoliyat yuritib keladi. Jalb qilingan mablag' 2 milliard dollardan oshib ketadi. Chumoli yetishtirish bilan mashg'ul bo'lgan fuqarolar soni esa 1 million kishidan
oshib ketadi. Wan Fan ushbu davr ichida Xitoyning eng obro'li biznesmenlaridan biriga aylanadi. Hatto davlat mukofotlarini ham olishga erishadi. Piramida siri fosh bo'lgandan keyin esa Wan Fan sud qilinib, o'limga mahkum etiladi. Xo'p, mamlakatimizda moliyaviy firibgarlik qanday misollar keltirish mumkin? Agar eslasak, mana Strauss yoki tuyoqish voqeasi misolida bu narsani biz keltirishimiz mumkin. O'zbekistonda 2019 yildan boshlab ijtimoiy tarmoqlar, radio, televideniya, aholi gavjum joylaridagi ekranlarda Strauss House mas'uliyati cheklangan jamiyatining tuyoqish jo'jalarini yetishtirish bilan bog'liq olamshumul reklamalar avj oldi. Bu reklamalarda Janubiy Afrika Respublikasidan keltirilgan tuyoqish jo'jalarining bir donasini 2 million so'mdan, maxsus oziqqa yem mahsulotlarini ham 2 million so'mdan sotib olish taklif qilindi. Bir yil o'tgandan so'ng o'rtacha 9-10 million so'mdan qayta sotib olish haqidagi yolg'on va'dalar tarqatildi. Strauss House aldangan 298 nafar fuqaro jami bo'lib 6.6 milliard so'mdan ko'proq miqdorda zarar ko'rdi. Xo'p, moliyaviy firibgarlikni moliyaviy piramida xos belgilari, ularning qanday turlari mavjudligi to'g'risida ma'lumotlar berishdan oldin moliyaviy piramidaga ta'rif beramiz. Moliyaviy piramida yangi investorlarni jalb qilish va ulardan olingan mablag'lardan foydalanib, avvalgi investorlarga foyda to'lashning firibgarlik shakli hisoblanadi. Xo'p, quyidagi chizmamizda moliyaviy piramidalarning turlari va moliyaviy piramidalarga xos belgilar keltirilgan. Moliyaviy piramidalarga xos bo'lgan belgilar nimalardan iborat? Avvalambor, birinchi belgisi moliyaviy piramidaga xos bo'lgan muhim belgi bu biznesga kirish uchun katta miqdorda pul tikish talab qilinadi. Qisqa vaqt ichida katta daromad olish haqida va'dalar beriladi. Tashkilot faoliyati to'g'risida ishonchli reklama qilinadi. Boshqalarni jalb qilish uchun sovg'a va mukofotlar va'da beriladi. Agar endi piramidalarni biz turlar haqida gapiradigan bo'lsak, moliyaviy piramidalarning turli xil turlari mavjud. Ularda eng keng tarqalganlari o'ta yuqori daromadli sarmoya kiritish va'da qilingan investitsiya loyihalari yoki tarmoq marketingi ko'rinishidagi biznes, qimor o'yini shaklidagi firibgarlik, uy mehnatiga asoslangan piramidalar amaliyotda keng tarqalgan. Moliyaviy piramidalarga xos qanday xususiyatlar mavjud? Ekranda ko'rib turgan chizmamizga qaraydigan bo'lsak, moliyaviy piramidalarga xos xususiyatlarining birinchi belgisi kompaniya fuqarolaridan pul jamg'aruvchi faoliyat bilan shug'ullanish to'g'risidagi litsenziyaga ega emasligini bilish mumkin. Hech qanday zararlarsiz, risklarsiz katta foyda va'da qilinadi. Bundan tashqari, kompaniya saytida ular bilan aloqaga chiqish uchun hech qanday raqamlar bo'lmaydi. Yangi mijozlar olib kelish shart qo'yiladi. Tizimning shaffof emasligi, ya'ni tizim to'g'risida ma'lumotlar ochiqlanmaganligini kabi xususiyatlar bugungi zamonaviy moliyaviy piramidalarga xos xususiyatlar hisoblanadi. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, moliyaviy firibgarlik bugun internet tarmoqlarida, virtual tarmoqda keng tarqalib boryapti, chunki hayotimizda raqamli texnologiyalar kundan kunga keng miqyosda kirib bormoqda. Shuning uchun virtual, ya'ni internet tarmoqda moliyaviy firibgarlar tuzog'iga tushib qolmasligi uchun bu sohadagi moliyaviy firibgarlik turlari to'g'risida ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak. Internet tarmog'ida keng tarqalgan firibgarlik turlaridan biri bu phishing. Ovlash, inglizcha baliq ovlash ma'nosini beruvchi so'zdan olingan firibgarlik turi bo'lib, bunda firibgarlar sizga elektron pochta orqali hatto soxta havola, ya'ni link, ssilka yuboradi. O'sha havola bo'yicha o'tishingiz so'raladi. Natijada ko'rsatilgan saytga kirsangiz, o'zingizning shaxsiy ma'lumotlaringiz firibgarlar qo'liga o'tib ketishi mumkin. Keyingi moliyaviy firibgarlikning internet turi bu farming deb ataladi va phishingning bu takomillashgan varianti bo'lib, internet foydalanuvchilarini soxta veb-saytga o'tkazish va ularning shaxsiy ma'lumotlarini o'g'irlash uchun keng qo'llanadi. Virtual tarmoqdagi
Keyingi firibgarlik turi hayp, yuqori daromadli investitsiya dasturi hisoblanadi. Kapitali internet tarmog'i foydalanuvchilarining badallaridan shakllanadi. Moliyaviy kompaniyalarga o'xshash soxta loyihalar nazarda tutiladi va natijada yana bizni ma'lumotlarimiz, shaxsiy ma'lumotlarimiz yoki tijorat ma'lumotlarimiz firibgarlar qo'liga o'tib ketadi. Keyingi internet virtual olamdagi firibgarlik baxt xati yoki Nigeriya xati deb nomlanadi. Chunki Nigeriya xati deb nomlanishi bu ilk bor Nigeriya davlatida qo'llanilgan. Sizga xat keladi. Xatlarda siz o'qiyotganingizda siz merosxo'r ekanligingiz, sizga juda ham katta miqdorda boylik qoldirganlik to'g'risida laflar, ertaklar bitilgan bo'ladi. Bunda maktub yo'llovchilar moddiy manfaatdor bo'lishadi. Osmondan tushayotgan boylikni tezroq qo'lga kiritish maqsadida bo'lgan fuqaro onlayn tarzda xat yuborgan firibgarlar tuzog'iga shu tariqa ilinib qolishi mumkin. Internet tarmog'i orqali shaxsiy va tijorat ma'lumotlar paroliga ega bo'lishning firibgarlik usullari keng tarqalgan. Shulardan biz ba'zilarini keltirib o'tamiz. Wi-Fi ga soxta ulanish yaratiladi. Natijada siz o'z Wi-Fi'ingiz orqali ma'lumotlarni soxta Wi-Fi'ga kirish orqali firibgarlar ixtiyoriga topshirganimizni bilmay qolamiz. Bu turdagi usullar asarli xumcha yoki yovuz egizak deb nom olgan. Bu o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, firibgarlar soxta Wi-Fi tizimi yaratish orqali ma'lumotlarni o'g'irlashga harakat qiladi. Internet tarmog'ida moliyaviy firibgarlar tuzog'iga tushib qolmaslik uchun qanday ma'lumotlarga yoki bilimlarga ega bo'lishimiz kerak? Bu boradagi risklarni kamaytirish yo'llari xavfsiz joylardagi o'rnatilgan bankomatlardan foydalanish, bankomatdan foydalanishdan oldin uni sinchkovlik bilan o'rganish, PIN kodni kiritishda klaviaturani yopib turish, karta bo'yicha operatsiyalar to'g'risida SMS xabarlar xizmatini rasmiylashtirish, kartalarni elektron pochta bo'yicha olish va ularni telefon orqali faollashtirishga rozilik bermaslik, karta ma'lumotlari va PIN kodini uyali yoki uy telefoni orqali e'lon qilmaslikka harakat qilish kerak. Karta bo'yicha naqd pul yechib olishni kunlik limitini belgilab qo'ygan ma'qul. Kartani yo'qotib qo'yish, o'g'irlash holatlarida uni zudlik bilan bloklab qo'yish maqsadga muvofiq. Kompyuterda internetdan foydalanishda xavfsizlikni ta'minlashga harakat qiling va himoyalanish dasturlarini o'rnating. Moliyaviy operatsiyalarni faqat himoyalangan veb-saytlar yordamidagina amalga oshirganingiz ma'qul. O'z hisob raqamingizni internet orqali kirish parolini e'lon qilmaslik, ishonchli parollardan foydalanish, himoya ko'rsatkichlarini o'zgartirish bo'yicha talabnomaga ega elektron xabarlarga javob bermaslikka harakat qilganingiz ma'qul. Virtual internet tarmoqda moliyaviy firibgarlikdan himoyalash usullarini sanab o'tdik. Siz amaliy hayotda mana shu sanab o'tilgan usullarni amalda qo'llasangiz, moliyaviy firibgarlar tuzog'iga tushib qolmaslik xavfi, riski keskin pasayadi. Shu bilan hurmatli o'quvchilar, mavzuimizni tugatamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.